Assalomu alaykum hammaga. Bizga yengilliklar kelishi davom etyapti. Karaoke kolonkamiz ham ko'ringlar, yangi model kelgan. Geddi brendi ostida 1423 model bo'ladi. O'ta bahaybat, kuchli ovozga ega bo'lgan, kattasidan keldi mana. Gigant bo'lgan kolonkamiz. Bo'yi 160lik, eniga 49 santimetr. O'zida ikkita kolonkasi rezinali bo'ladi. O'ta kuchli ovozga ega. Ko'ringlar, yana bu o'zida mana Android sistemada ishlaydigan monitor bilan jihozlangan. YouTube'ga, Play Marketga bemalol kirib ishlatsanglar bo'ladi. Wi-Fi'ga ham ulab qo'ysanglar bo'ladi. Через Wi-Fi orqali hamma narsani boshqaraverasizlar. Xo'sh, o'zida mana komplektida ikkita mikrofoni bo'ladi. Og'ir chiqqan, zaryadga olib ishlaydigan bo'lib chiqqan mikrofonlari ham karaoke uchun juda chiroyli chiqqan. Muzika qo'ymayapmiz hozir, YouTube'ga qo'yish uchun, risk beravermasligi uchun ko'rsanglar bo'ladi. Mana YouTube'ga kirib kino deysizlarmi, klip deysizlarmi, hammasini qo'ysanglar bo'ladi. Bolajonlarga multfilmlar qo'yib bersanglar bo'ladi. Endi karaokega borib o'tirish hojati yo'q. Bemalol mana shu kolonkani o'zidan minusovka muzikalarni qo'yib karaoke ashula aytsanglar bo'ladi. Sariq sochlarimni uzun uzun o'rayman. Komplektida mana yana pulti, zaryadchi kabellari bo'ladi komplektida. Bunga yana Bluetooth orqali ham ulasanglar bo'ladi, telefon orqali. Fleshka, AUX, hamma выход lari bor. Orqasidan o'chirib yoqadigan joylari. Заказ beraverasizlar, оптом ga ham, donaga ham bemalol aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Bu kolonkamizni narxini 4 200 000 so'm qilib beryapmiz obunachilar uchun. Заказ beraverasizlar. O'zbekiston bo'ylab 12 ta viloyatga доставка xizmatlari bor.